Ватан сархадлары. Эртанге кунымыз ватарақиот гарова болген тіншілік. Халқымыз фараволігіні асраш, харбар юрт фарзанты үчін муқаддас бурч. Зеро осойшталік хүкім сүрген елдегіні инсон қадры улуғланады. Мақсатлар амалге ошады. Джори ел мамлекетіміз құролі күшілері ташкіл етілгенге 30 ел толды. Ушбу шонли сана ва 14 январ ватан химоячилари куни муносабати билан республикамиз бўйлаб байрам тантаналари ташкил этилмоқда. Бугун пойтахтимиз кўчаларида ҳарбий ватанпарварлик паради ўтказилди. Ватан химоячилари куни. Ушбу қутлуғ айём том маънодаги умумхалқ байрамига. Азалдан халқимизга хос бўлган ватанпарварлик, мардлик ва жасурлик каби юксак фазилатлар тимсолига айланиб боряпти. Qurolli kuchlar tizimiga kiruvchi vazirliklar va idoralar harbiy xizmatchilari ishtirokidagi harbiy vatanparvarlik paradi ham yurtdoshlarimiz qalbida milliy armiyamiz qudrati, jangovar salohiyatimiz, tinch va osuda mamlakatimiz ertangi kuniga bo'lgan g'urur va iftixor tuyg'ularini oshirdi desak mubolag'a bo'lmaydi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganining 30 yilligi va vatan himoyachilari kuniga bag'ishlab uyushtirilgan bayramona yurish poytaxtimizdagi Turkiston san'at saroyi oldidan boshlandi. Mazkur paradda jami 1200 nafardan ortiq kuch tuzilmalari vakillari. Harbiy xizmatchilar 3400 metr masofa bosib o'tib, xalqlar do'stligi maydonida tashkil etilgan harbiy texnika va qurol aslahalar ko'rgazmasi bilan tanishdi. Shu bilan birga harbiy orkestr, harbiy ansambl va taniqli san'atkorlar ishtirokidagi konsert dasturini ham tomosha qildi.